Mening yurtim telekanal davomonamon dasturi davom etadi. Biz hozir mehmonxonadamiz chunki bizni hurmatli mehmonimiz studiyamizga kirib keldilar. Ular bilan mazza qilib suhbatlashamiz. Qarshi oling, Xorazm san'atini eng mashhur vakillaridan biri O'zbekiston xalq artisti Og'abek Sobirovni taklif etganmiz. Assalomu alaykum, ustoz. Kelasiz. Tabriklaymiz sizni. Mana shunday yangi unvonlar muborak bo'lsin. Hozir odatda biz xizmat ko'rsatgan artist deb tanishtirardik, o'rganib qolganmiz. Hozir mana O'zbekiston xalq artisti deb sizni tanishtirdik. Yarashib turibdi. Ko'z tegmasin. O'zi aslida bu unvon katta bir mas'uliyatlarni ham yuklab qo'yadi inson zimmasiga, lekin bu unvonlarni asosan bilmadim, bizni ko'z o'ngimizda balkim shunday bo'lgandir, bir yoshi kattaroq bir san'atkorlarni olishlarga o'rganib qolganmiz. 48 yoshda bu unvonni olish uchun juda ko'p mehnat qilish kerak. Sizni mana shu mehnatlaringizni munosib baholab mana shunday bir unvonlar topshirildi. Bir qanday o'zingizni yuragingizdan bir hissiyotlar o'tyapti. Aslida buni 48 yoshda kutganmidingiz o'zi aslida? Yuksak unvon. Yuksak. Yuksak unvon. Bu siz boya aytganingizdek, bu o'z-o'zidan bo'lmaydi. Ko'p mehnatlar, ko'p mashaqqatlar, ko'p og'ir yengil bu san'atni nonini yeyish juda ham qiyin. Qiyin dedi. Bu ustozlar aytib o'tgan, san'atni noni qattiq bo'ladi deb aytishgan. Haqiqatda bu narsa to'g'ri. Buni endi shu nima desam ekan, men o'qiganman, buqiganman deyishimni o'zi bir xato gap bo'ladi. Ustozlarimizni izidan shu ustozlardan olgan ozmi ko'pmi shu ilmimizni, bir o'rgangan bilimimizni, hunarimizni sekin-asta shu xalqimizga, muxlislarimizga mana shu 30 yil qarib, 30 yil davomida mana namoyish etib keldik. Bir kamtarona xizmatlarimizni, bir kamtarona mehnatlarimizni ulug'lab, bir yuksak unvonga avvalambor loyiq ko'rgan davlatimizga, muhtaram yurtboshimizga mingdan ming rahmatlarimni aytaman. Bilasizmi, bu hech bir kasbda ham oson erishib bo'lmaydi bunaqa yutuqlarga, bunaqa marraga. Endi hali marraku hali oldinda, xudo xolasa mana shu yuksak unvon hozir oldin sal bemalolroq yurgandik. Endi hozir shunaqa bir mas'uliyat yuklab qo'ydiki, endi bilmadim. Oldingidan bir juda ham bir boshqacha his bilan yashayapman hozirgi kunda, juda ham bir mas'uliyatni sezgan holda. Endi shu oldimga bir niyat qilib qo'yganmanki, oldingidan ham ko'proq xizmat qilishim kerak, oldingidan ko'proq ijod qilishim kerak, ko'proq izlanishim kerak. Chunki shunaqa mas'uliyat yuklab qo'ydi menga hozir. Endi bu bir so'z bilan aytganda, mana shu unvonga loyiq bo'lish kerak va unvonni oqlash kerak. Niyatimiz shu. Sizni bu darajaga yetib chiqishingizda baribir nafaqat o'zingizni, ustozlarni, yaqinlarni mehnati juda ham ko'p. Juda ham beqiyos o'rinlar bor. Lekin shaxsan men sal boshqacharoq yondashmoqchiman. Ya'ni sizni bu unvonni olishingizda sizni rahmatli onajoningizni hissalarini juda ham katta deb bilaman. Mani juda ham mana shunday baxtli kunlarimni ko'rishni juda orzu qilgan. Endi deyarli ko'rdi ham mana shu unvon, yuksak unvon berilganini ko'rmaganini hisobga olmasak, ko'pgina yaxshi kunlarimizni ko'rdi. Bir armon bo'lgani shu mana shu yuksak unvonni ko'rishni niyat qilardilar. Niyat qilardilar. Endi ochig'ini aytishim kerak. Xalq artisti bo'lsang deb. Yaxshi bo'lardi o'g'lim shuni deb ko'proq niyat qilardilar. Ey oyijon, onajon, hamma narsa o'zini vaqtida, soatida bo'lar. Endi men ko'nglimni ko'tarish uchun boshqa hamma narsa vaqti soatida bo'lar. Mana duo qilib turibsiz, xudo xolasa bugun bo'lmasa ertaga, ertaga bo'lmasa endinga bo'lib qolar deb ko'p haligi qilardik. Gaplashib o'tirardik uzoq. Endi otamiz, Alloh rahmat qilsin, Komiljon otani yozib ustozimizni ko'p ishlardilar. Ashaddiy shinavandasi edilar. Hozir bugun til bilan aytilsa fanat. Fanat edilar-da. U paytlarda endi anu samolyot degan nimalar ham oldin kam bo'lgan edi u paytlarda. Shu bitta disk uchun, disk emas endi u payt plastinka uchun Xorazmda endi topilmagan bo'lsa kerakda. Shu Toshkentga kelib, plastinkani olib uchib ketgan. Qoyil qolish kerak. U paytda, u paytda endi bu hozir endi juda samolyotlar ham ko'p, boshqa chora birovga olib kelsangiz ham olib kelishi mumkin.
lekin bu paytda unaqa bo'lmagan. Shunaqa shinavanda bo'lgan. Ana biz o'sha sharoitda quloqimiz ochilgan, o'sha sharoitda o'sdik, ulg'aydik. Quloqimiz o'sha Kamilcho otaning qo'shiqlari bilan keyinchalik mana o'zim ustozim Alloh rahmat qilsin, Kamilcho otani ham Ortiq aka ustozim O'zbekiston, Turkmaniston, Qoraqalpog'iston xalq artisti. Ortiq aka Otajonovning qo'shiqlari. Chunki keyingi avlod boshlandi. Uje akam, katta akam. Ham Kamiljon akani, ham Ortiq akani eshitdi. Endi keyingi paqalaga kirib keldi. Shu bilan birga Otajon aka ham bor edi. Bobom Murod aka. Olmoxon Hayitov. Olmoxon Hayitov albatta. O'tganlarni Alloh rahmat qilsin. Bobom Murod aka endi hayotlar, umrlari uzoq bo'lsin. Keyinki shunday shunday boshlanib ketaverdi bu yo'l. Men bizlar tanlagan yo'l o'sha ustozim Ortiq aka Otajonovning yo'li. Shu yo'ldan kelib chiqib, keyin sekin-sekin hozir bir ozmi ko'pmi bir kichkina bir so'qmoqchamiz paydo bo'lgan bo'lsa, shularni ustozlarining mehnati juda ham katta. Mana hozir siz ustozlar haqida gapirdingiz, o'zingiz ham ustoz darajasiga yetdingiz va o'nlab shogirdlaringiz bor o'zingizning ham. Mana shular orasida Xorazm san'atiga o'zini hissasini qo'shayotgan iste'dodlarni o'zingiz ko'ryapsizmi, ularga tanqid bilan nazarda bo'lyapsizmi? Nima deya olasiz ular haqida? Hozirgi keyingi avlod, ya'ni san'at shajara deydi bizda. Shu san'at shajarasi endi bar davom etaveradi. Hozirgi avloddan keyin yana keyingi avlod keladi, davr almashaveradi. Shuning uchun hozirgi san'atkor ukalarimizga bo'lgan ijobiy qarashimiz bor. Albatta, qarashimiz ijobiy demoqchiman. Endi salbiy tomonlari ham bor, chunki baribir guruch kurmaksiz bo'lmaydi degandek, baribir unaqalar ham bor. Lekin hozirgi sharoitda endi oldinroq sal bir nima deydi, xafa bo'ladigan darajada Xorazmda bir san'at shunaqa bir haligi bir loyqalar buzilish, loyqalanish bir davri bo'ldi. Lekin hozir endi sekin-sekin o'sha loyqalanish haligi suv tiniqlashib borayotgandek bo'layapti hozir. Og'abek aka, so'nggi payt repertuaringizda shu tarbiyaviy qo'shiqlar ham ko'paygan, odamlarni yaxshilikka boshlaydigan bu sizning dunyo qarashingiz bilan, yoshingiz bilan bog'liqmi yoki muxlislarni ham talabini inobatga olasizmi? Adashmasam bitta albom ham chiqarildi shu borada, nasihat to'plami. To'plami. Yaqinda oxirgisi chiqdi. Yosh bilan desangiz, men oldindan aytaman bu narsalarni. 20 yoshimdan hattoki shu 18-19 yoshlarimda ham shu ustozlarning qo'shiqlarini klassik mumtoz qo'shiqlar, nasihat qo'shiqlarini aytib hali boya aytganimdek, shu nima bilan quloqimiz ochilgan. Endi bugungi kunda lekin talabam bor. Bor. Talabga qarab ham ko'proq asosan ijod qilinadi. Asosan o'sha nasihat qo'shiqlar. Endi aytaylik, boshqa kasb egasi bo'lsangiz ham, masalan, nimaga talab bo'lsa shuni qilasiz, to'g'ri emasmi? Masalan bir biznesmen bo'lsa ham, nimaga talab bo'lsa shuni olib kelib shuni sotadi. To'g'ri. Yoki do'konchi bo'lsa ham o'sha. Hamma bizlar ham shu. Masalan, nimaga talab bo'lsa, masalan, mumtoz qo'shiqmi? Yo klassik qo'shiqmi? Yo unga ham, bunga ham bo'lsa, uni ham, buni ham aytilaveradi. Shu, hozir endi siz aytganingiz bu hozir juda ham oldingi yoshlarimizdan hozirgi yoshlarimizni ham nimasi juda ko'proq. Ongi ham haligi bo'lgan, rivojlangan va eshitadigan qo'shiqlari ham, talablari ham o'shanga loyiq. Chunki hozir mana ijtimoiy tarmoqlar orqali mana ko'proq Instagram tarmoqlar orqali o'zim kuzatib boraman, o'zim boshqaraman. Ko'proq menga yozishadi. Har xil savollar bo'ladi, talablar bo'ladi. Ularga vaqtim imkonim boricha javob yozaman o'zim. Javob yozaman. Shularning orasidan kelib chiqib aytadigan bo'lsak, o'sha talablar oldingidan boshqacharoq talablar bo'layapti hozir keyingi paytlarda. Haqiqatan. Xonandalar hozir mana shunaqa yo'llarda ijod qilishga hozir kirishib qolishdi odatda. O'sha gapingizni oldim, darajamiz oldin faqat shohroq, estradni qo'shiqlarni ko'proq yaxshi ko'rishardi. Hozir mana o'zimizning milliy boyligimiz, mana shu mumtoz qo'shiqlarni ham, klassik qo'shiqlarni ham, nasihat omiz qo'shiqlarni ham juda ham haligi sevib ishlayaptilar. Shularni menga tashlab yuborishadi.
işting, bu qo'shiq zo'r chiqqan, mana buni qayerda aytgansiz, bu qo'shiqni so'zlari qanaqa, xullas qiziqishidan bilib olsa bo'ladi. Og'abek aka, sizga bir savolim bor, Qizg'aldoq filmi to'g'risida. Mana shu filmni bilamiz, tijorat uchun emas, o'zingiz uchun ishlatilgan ekansiz, to'g'rimi? O'zingizni yoningizdan xarajat qilib va umringizni biror bir qismi o'sha suratga olingan ekan. Bu gap rostmi? To'ppa to'g'ri. Endi bu har gal mana shu film haqida eslasak, bir yaramiz yangilangandek bo'ladi. Çünkü bu real voqealarga asoslangan bo'lganligi sabab bu bizning hayotimizda bo'lib o'tgan voqealarga asoslangan, ko'pchilik yaxshi biladi. Shuning uchun buni o'zi kinoga olish, kino orqali yoritish meni nimamda yo'q edi, hali nima dedi? Rejamda ham, xayolimda ham bo'lmagan. Buni asosan shu akalarimiz mana rejissor akamiz İbrahim aka Rasulov, Mikhail aka Sulaymonov bittasi o'sha kinoni ssenariysini yozgan bo'lsa, bittasi rejissorlik tomonlari bilan chiroyli qilib kinoni olishdi. Va menga oldin taklif berishdi. O'sha nima dedi? Juft halolingizni bir ruh poklari shod bo'lsin uchun. Shularni bir nima qilmaymizmi? Xalqimizga, muxlislarga bir yoritib bermaymizmi shu nimani degan taklif qilishdi. O'sha paytda men o'ylanib turib mayli deb rozi bo'ldim. Chunki yana endi shu nima bir shunchaki o'tib odamlarning esidan, xotirasidan uchib ketmasin. Keling bir muhrlanib qolsin degan bir ma'noda bu ishga qo'l urildi. Menimcha endi juda yaxshi bir xayrli ish bo'ldi. Bir kino bir o'zini bir ozmi ko'pmi oqladi deb o'ylayman menimcha ko'p. Albatta, yaxshi kino chiqqan dedi. Oilaviy mazza qilib va u yerdagi filmdan juda ham ko'p narsalarni o'rganish mumkin. Hozir keling, Sardor Og'abek Sobirov uchun tayyorlab qo'yilgan bir ajoyib viktorinamizga o'taylik. Bizda musiqiy bo'tqa bor, Og'abek aka, musiqalar aralashmasa deyishimiz mumkin. Hamma qo'shiqlar Xorazm san'atini mashhur vakillari tomonidan ijro qilingan taronalar tanlab oling. Quloqingizni testdan o'tkazamiz. Qisqa qilib aytganda. 3 ta qo'shiqni baravar qo'yib beramiz. Siz esa qaysi xonandalar ijro qilayotganini aytib berishingiz kerak. 3 ta qo'shiqni baravar. Baravar. 3 tasini emas kerak. 3 tasini masalan aytishingiz mumkin. Bu yerda Ortiq Otajonov bor-da. Mana bu san'atkor. Borligini aytsam bo'ldimi? Borligini aytsak, qo'shiq nomini topishingiz shart emas. Harakat qilamiz. Birinchisini eshitamiz. Marhamat. Durgan günden demedim, aklım almadan sensin. Nerede işittiniz hazır? İşte zor zanaatkarını işittim. Demek birincisi biz tomonidan hazır yengi rock o'tadi. Demek sizga aytamiz javoblarini Tolqin Jabborov, Azizjon Niyozmetov ve Bobo Murod Hamdanov nomzodlari bor bu yerda. Ana endi hozir birinchi repetitsiya bo'ldi, ikkinchisini endi o'zingiz topishingiz kerak. Bunyodbek. Bunyodbek Saidov. Saidov. Aha. Xulkar bor, Xulkar bor. Pakapak bor, bo'lyapti, eshitdi. Boshqa uchinchisi? Uchinchisi yana bitta qo'yib yuborsa bo'ladimi? Yo'q, bo'ldi, aytishingiz kerak. To'lqinbekmi? Giryon yuragim huzur. Feruza Jo'el yozdi. Feruza, Feruza. Ha, Xulkar Abdullayeva haqiqatan to'ppa to'g'ri. Uchinchisini eshitamiz. Olmaxon opa bittasi. Olmaxon Hayitova qo'yib olish kerak. To'g'ri, to'g'ri. Olmaxon opaning ovozlari bo'tqaning ichida ham ajralib turibdi-da. Ustiga chiqib turibdi. Ustiga chiqib turibdi. Keyingisi Mariya, mana ovozim ham bor shundan ekan. Og'abek Sobirov to'ppa to'g'ri. Uchinchisi uchinchisini yana tekshiramiz endi. Yo'q, uchinchisini qo'yib beramiz. Uchinchi ovozni o'zini qo'yib beramiz. Va menimcha ovozdan tanishsiz.
Janob Rasul. Janob Rasul, Janob Rasul. Janob Rasul. Og'abek, sizga katta rahmat. Maza qilib suhbatlashdik studiyamizda sizni. Xush ko'rdik. Endi qo'shiq aytirmasdan ketkazib yuborishimiz bu odatdan emas, to'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri. Bir chiroyli xorazmcha tarona bo'lsa, biz ham maza qilib raqs kechib tursak, nima dedingiz? Og'abek, harakat qilamiz, mayli. Yana bir bora unvonlar muborak bo'lsin. Sahnamiz sizga muntazir. Omon-omonda xush ko'rdik. Rahmat, sog' bo'linglar. Qo'shiq eshitamiz.